So'nggi vaqtlarda aldovlar qurboniga aylanib, firibgarlar nayrangiga chuv tushayotganlar haqida tez-tez eshitib qolamiz. Afsuski, yaqinda Denov tumanida ana shunday holat kuzatildi. Aldov yo'li bilan o'zganing 71 million 400 ming so'm mablag'ini qo'lga kiritgan kimsaga sud hukmi e'lon qilindi. Muxbirimiz Sobit Qaynarov bu haqda batafsil hikoya qiladi. Dasturlarimiz davomida. Gap shundaki, Denov tumanining yangi qishloq mahallasida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan shaxs firibgarlik yo'li bilan boylik orttirish ilinjida tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelayotgan Sarosiyo tumanida yashovchi o'zga bir fuqaroning ishonchiga kirish maqsadida o'zini qurilish mollarining ulgurji savdosi bilan shug'ullanuvchi shaxs sifatida tanishtirib, uni aldagan holda qurilish materiallarini arzon narxda olib berishini va'da qilib, 2018-yilning iyun oyi boshlarida undan 71 million 400 ming so'm miqdoridagi pul mablag'ini qo'lga kiritadi. Afsuski, va'daga ko'ra qurilish materiallarini olib bermaydi. Pullarni esa o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuboradi hamda turli manzillarda qochib yuradi. Shu yilning 1-iyul kuni esa huquq-tartibot xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Ochiq sunmasida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-modda. Jinoyat ishlari bo'yicha Denov tuman sudi tomonidan o'tkazilgan ochiq sud majlisida mazkur shaxsga oid to'plangan materiallar ko'rib chiqildi. Sud jarayoni jabrlanuvchi yashash hududida bo'lmaganligi uchun onlayn tarzda o'tkazildi. Raislik etuvchi sudya mazkur holatga aloqador barchaning ko'rsatmalarini tinglar ekan, hujjatlarda keltirilgan barcha ma'lumotlar o'z tasdig'ini topdi. Ma'lum bo'lishicha ularni tanishtirgan fuqaro ayblanuvchining qo'shnisi bo'lgan, ammo u sudlanuvchining firibgar ekanligini o'zi ham payqamagan. Abu adam bilan bir yaxshi kelib ishlaganlar, adam bilan dadasi, o'zimiz birgamiz. Usmon aka bir yordam qiling, bir katta biznesni boshlab qo'ydim, bir tadbirkorlik qilyapman. Nimadir dedim-da, ham aytdim, ham anda bir pulim bo'lmaydi-yu, hozir qarindoshda yo'q qolgan ukamiz bor, mana bir nomer deganlar, gaplashganda bizdan hal qo'linglar dedim. Tanishtirishdan manfaat yo'qmi? Yo'q, hech qanday manfaat yo'q. Men qarasam, vaqt cho'zilib ketdi, kim usmon akaga chiqdi. Ulardan aldagan erta beraman, indan beraman deb. Hozir to'lamaysizmi? Birovning mulki birovga nasib etmaydi. Aldov yo'li bilan mol dunyo orttirmoqchi bo'lganlarga esa jazo muqarrar. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-A bandi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Guvohi bo'lganingizdek, endigina 32 yoshni qarshilagan bir nafar farzandning otasi o'z qilmishi uchun umrining 3 yilini panjara ortida o'tkazadigan bo'ldi. Mushtipar onaning esa boshi egik, ogohlik davr talabi. Demoqchi bo'lganimiz esa, aldovlar qurboni bo'lishdan o'zingizni ehtiyot qiling. Sobit Qaynarov, Eshquvat Himmatov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.